Mana azizlar, qo'y bozori boshladik. Qo'y bozori taqdim etadi. Bu qo'ylar qanchadan bo'lyapti, aka? Qo'ylarni so'ramiz. Qo'ylar qanchadan bo'lyapti, o? 3000dan. 3000dan qilyapti. Buni yaxshilab ol. Qo'ymi, qo'chqormi? Yo'q, sizlarni olmayman. Sizlar tushmaysiz. Ha, gapra. Qo'y ham qo'chqor. Mana bu bolani yaxshilab ol. Ikkovi ham qo'chqor ekan. 3000 so'mdan bo'pti. Savdo qilib bermadingiz, a? Yo'q, qattiq bo'ladi. To, buni qancha qilyapti? 30 donasi. Donasini 3300 so'mdan. Ikkovi ham qo'chqor, a? Qo'chqor ekan. Videoni davom qilamiz. Azizlar, davom etamiz. Mana hali qancha qo'ylar bor, hali olishimiz kerak. Qani, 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 qani. Aka, qancha qilyapti? Mana shu ertalab pulsi 31,5 qilibdi. Blogermisiz? 31500 so'm. Ha. Ya siz tushmaysiz. Yo'q, mayli, tushsam ham mayli. Olib qo'yaymi sizni? Qo'chqor aka. 31500 so'm. Qo'ya oldim. Buni qancha qilyapti, aka? Ikkovini, ikkovini 5800 so'm savdo qilibdi, berishmabdi, hozir turishibdi mana. Bu inavalalar kimdan? Aka, inavala qo'ylar qanchadan bo'lyapti? Har xil aka. Qanchadan? 4000 qilyapti egiz bolasi bilan. Egiz balasi bilan masha 4000 so'm savdo qilyapti ekan egiz balasi bilan. Mana. Qo'zchoqlar. Bular qanchadan qilyapti? Tojikiston mollari. Tojikiston mollari. Buni qanchadan qilyapti, aka? 31 bu markaz. Buni 31000 so'm. O'zini 3100 so'm savdo qilyapti. Bularni olamiz. Yana bala qo'y qanchadan bo'ldi, toy? 4100 so'm olibdi, qolganlarichi? Hammasini bu ham yana bala. Buni ham 4100 so'm savdo qilishdi. Bu ikkita qo'y qanchadan bo'ldi, toy? 65. 6500 so'm. Ikkovi bir joyga. Qo'chqormi ikkovi ham? Ikkovi ham qo'chqormi? Sog'liq. Ikkovi ham soliq, ikkovi ham soliq ekan. 6500 so'm savdo qilib bermabdilar. Bu qo'ylar qanchadan bo'ldi, aka? Yo'q, men videoga olyapman, aka. Bular aka ikkitasi 3000 qilyapti. Hammasi ikkovini 3000 dan savdo qilishibdi. Bunisini 2900 so'm. Buchi? Bo'g'ozmi? Qo'chqor. Bu qo'chqor ekan. Uzr.